Voy tavba, kuyov qari ko'rinar ekan ha. Sochi ham to'kilib qolgan ekan. Te pones pa' mí, yo por ti me tiro toda la Atrévete, actívate, acicálate. Kechirasizlar. Rossiyan reysi nechida ekan? Rossiyani bilmadim u amaki, lekin biza Turkiyaga ketyapmiz aylanishga. Ana, ko'rdingmi sen ho'kiz? Qiz bola mehribon bo'ladi. Turkiyaga dam olgani olib ketyapti otasini. Qarang, menga mol go'shtidan, bularga qo'y go'shtidan sho'rva. Dadangizga og'irlik qilmaydimi qo'y go'shti? Nimaga tan olmayapsiz aldoqchi? Stress qilma, soching to'kiladi. To'xtating hozir, nimaga Nimani tan ko'rsatay? Baqirma. Baqiraman. E, baqirmasang Baqiraman. baqir. Dedingiz. Yaxshi qiz, otasi tengi odamga baqirish to'g'rimi hozir? Men otamga tik qaramaganman. Jonimga tegdinglar. Qanaqa ota? Erim bu. E, uzr. Otangizga o'xshatibman lekin. Aldamang, tan oling. Aldaganim Ya, yo'q. lekin rostdan qari ko'rinar ekanlar, otangizga o'xshar ekan lekin. Bir marta ayt, qayta qayta aytasanmi, ko'ngliga ham tegadi demaysan. Gormonlarim, мужской gormonlar oshgan. 28 yoshman, lekin fasad 45 ni beradi, nima qilay?